Granula apparat so'ragan akalarimizga granula apparatlarimizdan yetib keldi. 220si bor. 3 faza, kattaroq so'raganlarga kattarog'idan 11 kilovatli, soatiga 1 tonna chiqaradigan variantdagi granula apparatimizdan yetib keldi. Hop, bularimiz 220 variantda. Ko'rishlaring mumkin. 11 kilovatlik granula apparatimiz soatiga 1 tonna chiqaradi. Ko'pchilik kardanli deb so'ragandi. Mana, kardanli variantdan yetib keldi. Kardan bilan aylanadi. Betiga avto qo'yiladi. Matritsalari mana, ikkita matritsa. Chuqur matritsali variantda. 11 kilovatligi bor. Hop, bularimiz 220, 5,5, 508 kilovatlik granula apparatlarimiz. Bular 220 ga ishlaydi. Обмотка lari 100% mis. Bular ham kardanli variantda yetib keldi. Narxlari kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, telefon raqamlarimizni qo'yib beramiz, telefon qilishlaring mumkin. Shu chorvador akalarimizga ishlaydi aksariyat. Tirikchilik qilaman degan akalarimizga tirikchilik qilsa bo'ladi bemalol granula apparatimiz.